Har bir faslning o'z tarovati bor deb bejizga aytishmagan. Yurtimizda kuz fasli. Tabiat o'zgacha ko'rinishga kira boshlaydi. Yam-yashil dov daraxtlar oltin tus oladi. Farg'ona bo'ylab bu yalgi safarimiz ham aynan shu pallaga to'g'ri keldi. Shahardagi ijobiy o'zgarishlar kishi e'tiborini tortadi. Qurilish va obodonlashtirish ishlari davom etyapti. Ba'zi ko'cha va xiyobonlarni tanimay qolasiz. Ishlarning ko'lamiga qarab, nafaqat xalqimiz, balki yurtimizga keladigan xorijiy mehmonlar uchun ham har tomonlama qulayliklar bo'lishiga harakat qilinmoqda. Bilasizki, ko'rsatuvimizda yurtimizning boy tarixiy an'analari, qadimiy topilmalar, arxeologik yodgorliklar, tarixiy obidalar va muqaddas qadamjolar haqida so'z boradi. Shu bois, bugun zamonaviy o'zgarishlar va amalga oshirilayotgan ishlar haqida ko'rsatuvimizni boshlaganimizga ajablanmang. Chunki bizning e'tiborimizni tortgan ko'zimizni quvnatgan, xoh kichik, xoh katta bo'lsin, har bir yangilik sizda ham qiziqish uyg'otishi tabiiy deb o'yladik. Aslini olganda, safarimiz davomida Farg'ona vodiysining markazida joylashgan Yozyovon tumani, uning tabiati, odamlari, qolaversa, muqaddas ziyoratgohlari haqida ko'rsatuvlar tayyorlash. Shaharning go'zal va chiroy ochib borayotgan ko'chalaridan yurarkanmiz, hayvonot bog'i degan yozuvga ko'zimiz tushdi. Balki ko'pchilik uchun yangilik bo'lishi mumkin degan maqsadda tasvirga oldik. Viloyatda bunday hayvonot bog'ining bo'lishi albatta tahsinga loyiq. Chunki hayvonot olami bilan yaqindan tanishish, ayniqsa yosh bolalarda tabiatga, undagi jonzotlarga mehr-shafqat tuyg'ularini shakllanishida juda katta rol o'ynaydi. Bog' katta ham, kichik ham emas. Dam olish kunlari kelib, oilaviy tomosha qilib ketish uchun sharoitlar yetarli. Turli xil hayvonlar, qushlar, sudralib yuruvchilarning yashashlari maymunlarni kuzatib, vaqt qanday o'tganligini ham sezmay qolibmiz. Odamdan xurkishi yo'q. Aksincha, muloqotga kirishmoqchi bo'ladi. Ularning xatti-harakatlaridan nima demoqchi ekanliklarini tushunib olish qiyin emas. Hayvonot bog'i bilan tanishish uchun kirib, ancha qolib ketibmiz. Endi biroz shoshilmasak bo'lmaydi. Chunki yozyovon cho'llarining o'ziga xos tabiati bilan tanishish va tasvirga olishni rejalashtirganmiz.
Yozyovon cho'llari markaziy Farg'onadagi Qoraqalpoq cho'lining shimoli-sharqiy qismida, Yozyovon tumani hududida joylashgan. 1994-yilda davlat tabiat yodgorligi sifatida tashkil etilgan. Bundan maqsad markaziy Farg'onada qumli cho'llar tabiiy landshaftini ekologik, ilmiy hamda turistik maqsadlar uchun saqlab qolishdir. Bu Yozyovon tumaniga qarashli davlat qo'riqxonasi hududi. Bu hudud shu markaziy Farg'ona cho'llarini tabiiy holatda asrab qolish uchun davlat tomonidan tashkil qilingan juda katta hududni egallaydi. Bu Farg'ona viloyati bilan Namangan, Andijon viloyatlari orasida chegaralarda joylashgan. Bu qo'riqxona juda katta ahamiyatga ega. Bu yerlarda yerlar o'zlashtirilmaydi, dehqonchilik qilinmaydi. Tabiiy holatda mana ko'rinib turibdiki, bu yerda pastak-pastak o'simliklar bor. Xo'p, shulardan mana hozir ko'rinib turgani butasimon daraxtlar yoki butasimonlar deyiladi. Mana saksovul, keyin yulg'un butalari o'sadi. Bundan tashqari yantoq bu yerda juda ko'p tarqalgan. Bu o'simliklarning juda katta ahamiyatlari borligi ma'lum. Masalan, yantoq juda ham kuchli o'simlik bo'lib, uni kaloriyasi juda baland, qo'ylar uchun ayniqsa juda ajoyib oziqa hisoblanadi. Bundan tashqari yantoqni shifobaxsh xususiyatlari ham juda katta. Ayniqsa qand kasalariga, bosim shunaqa kasallarga davo hisoblanadi, xalq tabobatida ishlatiladi. Xo'p, bundan tashqari mana bu yerda ko'rinib turibdi qum. Juda katta hudud qum balandliklaridan iborat deyiladi. Men hozir barxan so'zini ishlatmadim. Barxan taqasimon bo'ladi. Bu balandliklar qum bir paytlar bundan bir necha ming yillar ilgari bu qumlar bizga shu uchib kelgan uchma qumlar hisoblanadi va shu yerda o'rnashib qolgan. Boshqa joylarda ekin maydonlarini bosib ketmasligi uchun imkon boricha ko'kalamzorlashtirishga harakat qilinadi. Bu hududlarda yovvoyi hayvonlar ham keraklicha bor. Hayvonlardan bo'ri, ayniqsa chiya bo'ri, sudralib yuruvchilardan kaltakesak, echki emar, ilon singari sudraluvchilar yashaydi. Ular tabiiy holatda shu yerda sayohat qilsak uchratishimiz mumkin. Biz nima uchun bu yerlarni o'rganyapmiz? Bizning maqsadimiz shundan iboratki, biz Yozyovon hududini, Yozyovon tumanini juda boy imkoniyatlarga ega turistlar kelishi mumkin bo'lgan joy ekanligini isbotlash uchun harakat qilyapmiz. Mana shu turgan joyimiz ham ekoturizmni rivojlantirish uchun juda katta imkoniyatlarga ega. Bu yerga yovvoyi tabiatni sevuvchi, yovvoyi hayvonlarni sevuvchi, yovvoyi o'simliklarni sevuvchi shu turizm bilan qiziqadigan ko'p odamlarni olib kelib, shu yerlarda sayohat qildirishimiz mumkin. Shuning uchun bu yerlarni o'rganib, boshqalarga e'lon qilish harakatidamiz. Hududida hayvonot dunyosining turli vakillari uchraydi. Cho'l bo'ylab harakatlanarkanmiz, haydovchimiz to'satdan avtomobilni to'xtatdi. E'tibor bersak, ilon yo'lni kesib o'tayotgan ekan. Mashinadan tushib, uni biroz kuzatdik. Ilonning turini bilolmadik, lekin tajovuzkorligiga qaraganda oddiy suv iloniga o'xshamayapti. Afsuski, mutaxassis emasmiz. Bo'lmasa, yaxshiroq ma'lumot bergan bo'lardik. Hamrohlarimizning aytishlaricha, bu yerda kaltakesaklar, echkemarlar, toshbaqa, bo'ri, tulki, chiya bo'ri va turli qushlarni uchratish mumkin ekan. Yozyovon cho'llari hududida mintaqaning kontinental cho'l iqlimi shakllangan bo'lib, uning qishi sovuq, yozi esa issiq bo'ladi.
O'rtacha yillik yog'in miqdori 150-170 mm ni tashkil etadi. Yog'inlar asosan bahor va qish oylarida tushadi. Kuchli shamollar esa ko'proq bahor va kuz oylarida kuzatiladi. O'simlik qoplamida qora saksovul, oq saksovul, cherkes, qandim, yulg'un, qamish va boshqa o'simliklarni uchratish mumkin. Yozyovon cho'llari tabiat yodgorligi hududini muhofaza qilinishi, noyob va kamayib borayotgan o'simliklar hamda hayvonot dunyosini saqlab qolish va ko'paytirish uchun qulay sharoit yaratib bermoqda. Shu o'rinda ta'kidlab o'tmoqchimizki, viloyatda ekoturizmni rivojlantirish uchun qulay imkoniyatlar mavjud. Misol uchun Yozyovon cho'llari tabiat yodgorligi hududida ham sayyohlarning tabiat qo'ynida maroqli hordiq chiqarishi, go'zallikdan bahra olishi, nabodot va hayvonot olamining nodir namunalari bilan tanishishlari uchun qulay sharoitlar yaratish mumkin. Ekoturizm nafaqat daromad manbai, balki aholi bandligini ta'minlash, asl tabiat ne'matlarini asrash va muhofaza qilishda eng samarali vosita ekanligini bilamiz. Dunyo tajribasidan oladigan bo'lsak, ekoturizmning qulayligi shundaki, unda sayyohlarga yuqori darajada xizmat ko'rsatuvchi mehmonxonalar qurish talab etilmaydi. Sayyohlikning bu turida an'anaviy hordiq chiqarish va shunga o'xshash boshqa maishiy qulayliklarga ikkinchi masala deb qaraladi. Tabiatning betakror manzaralarini tomosha qilish uchun chodir tikish va kempinglar qurishda ma'lum talablarga rioya qilinadi xolos. Yozyovon cho'llari tabiat yodgorligi hududi bundan bir necha 10 yillar oldin oddiygina cho'l va vaqti kelib o'zlashtirib yuboriladi deb qaralgan bo'lsa, bugungi kunda ekoturizmni rivojlantirish mumkin bo'lgan noyob manba sifatida asrab avaylanmoqda. Cho'l hududining suvli qismlarida baliqchilikni rivojlantirishga katta e'tibor berilyapti. Hududni aylanar ekanmiz, ko'l atrofida to'plangan baliqchilarni ko'rdik. Odatda baliq ovchilar ko'pchilik bo'lib ovga chiqmasdi. Qiziqishimiz ustun kelib, ularni kuzatdik. Taxminlarimiz to'g'ri chiqdi. Baliqchilar musobaqasi o'tkazilayotgan ekan. Baliq ovining qanchalik maroqli bo'lishini baliq ovlab ko'rgan kishi biladi deyshadi. Garchi o'zimiz baliq tutmagan bo'lsak-da, kuzatishlarimiz orqali baliqchilardan kam rohatlanmadik. Baliq ovi ovchi va baliqchilar sport birlashmasi Farg'ona viloyati bo'limi tomonidan tashkillashtirilgan ekan. Unda viloyatning turli tumanlaridan kelgan keksa va yosh ovchilar qatnashmoqda. Har yil bo'ladimi bu anaqa musobaqa? Bu har yil bo'ladi. Har yil o'tgan yil kirkizonda bo'ldi. Keyin mana u Tegildagi ko'lda bo'ldi. Mana shu sababli mana keldik, qancha mana ko'rmagan do'stlarni ko'rdik. Mana qancha xursandchilik bo'lyapti batta. Hozir endi musobaqa sharti qanaqa endi bu? Sharti kimki eng katta balda ushlasa, shu kilosi qanchasi o'shanga, lekin sovg'a o'shanga bo'ladi. Lekin bizga shart emas chempion bo'lish yo yutib olish, qatnashish bizga.
Bir an katta bizga bayram bo'ladi da. Baliq ovi bilan 69-yildan beri shug'ullanaman. Bizni soylarda marinka o'shardi, keyin daryolarga chiqib, 16 kollik sazanlarda qalmoqda olganmiz. Qarab chiqarganmiz. Ey, mana hatchi. Mana, qarab. Yetona ketay bo'ladi. Ha. Qurushlarga olib kelish kerak-da. Keyin qochib turlar sarmi? Mana shunday ko'tarib olaman. Ketdi yana. Bo'ldi. Yo, mana anunga elakda nasib bo'ldi. Bu oltin qanday? Ko'rdi degan. Bo'ldi edi aka. Yaxshi bo'ldi. Eng buni qiziq nimasi? Mana shu ishlab chiqarishlar buni. Mana chiroq kelib qo'yvoradiganini qo'yib yubordik mana ketdi. Katta bo'lsin. Keyin yana o'zimizga tushsin. Baliq oviga qiziqqan odamni bu mashg'ulot o'ziga tortadi deyishadi. Mutaxassislarning fikricha, ular tabiatan sog'lom, samimiy va eng muhimi, asab bilan bog'liq kasalliklariga juda kam chalinar ekan. Har yili ovchilik musobaqalari yilda bir marta, ikki marta o'tkaziladi. Kuzda boshida, oktyabr oyini boshida, keyin bahorni boshida. Kuzda birinchi oyida o'yin bo'ladi, ikkinchi bahorida suv omborlarida. Suv omborlarida bo'ladi. Ko'pchilik baliqchilarni faqat bo'sh vaqti bo'lganda qo'liga qarmoq olishadi deb o'ylasa, adashadi. To'g'risi, biz ham shu fikrda edik, ammo suhbatdoshlarimizning gaplaridan ma'lum bo'lyaptiki, ular uchun baliq ovi vaqtni sermazmun va maroqli o'tkazishning eng yaxshi turi bo'lganligi uchun alohida vaqt ajratib, boshqa hududlarga ham ovga chiqishar ekan. Aslında bu ovda ben 10 yaşlarımdan kıyacağım mı, başlayacağım mı? Asası ovda 45-50 yılı oldu kıyacağım ya. Şundan beri hem ödev atamam, hem balık uçuyamam. Nakıl okuluyorum işte, özümüz sankıda. Ben Begavat'a varamam, Sırdarya'a varamam, Cizzak'a varamam, Arnasoy'a varamam, Aydarköy'e varamam, Samarkand, Buhara'ya varamam. O osilgandan keyin ularga shaharlarga borib o'qib kelaman hali. Yozyovon cho'llarini kezib, to'g'risi, mana shunday maroqli musobaqaga duch kelamiz deb o'ylamagandik. Ularni kuzatdik, suhbatlashdik. Musobaqa tugaganidan keyin ovchi va baliqchilar sport birlashmasi viloyat bo'limi tomonidan g'oliblarga sovg'a salomlar, faxriy yorliqlar topshirildi. Oshxo'rlik va albatta baliqxo'rlik ham bo'ldi. Bunday tadbirlar sayyohlar ishtirokida tashkil etilsa, bizningcha yana ham boshqacharoq bo'lsa kerak deb o'yladik. Balki keyinchalik tashkil ham etilar. Chunki tabiat qo'ynidagi bunday o'ziga xos dam olish hamda ko'ngilochar sport turi ko'pchilikda qiziqish uyg'otadi. Bunday musobaqalar ovchilarga zavq bag'ishlash, vaqtni ko'ngilli o'tkazishdan tashqari, ular o'rtasida do'stona munosabatlarning shakllanishiga ham katta yordam bersa ajab emas.
ovchilar ushbu musobaqaga viloyatning turli burchaklaridan kelgan bo'lsalar-da, bir-birlarini yaxshi tanishi, hatto to'y hashamlarda bordi-keldi qilishini eshitib, to'g'risi havasimiz keldi. Yozyovon cho'llari hududidan ana shunday taassurotlar bilan yana ortga qaytdik. Yo'lda davom etarkanmiz, biz uchun qiziq bo'lgan mavzularning o'zi oltimizdan chiqardi. Kengliklarda sayr qilib yurgan tuyalar e'tiborimizni tortdi. To'xtab, tuya boqayotgan yigitlar bilan suhbatlashdik. Bilasizki, bugungi kunda tadbirkorlik qilaman yoki biron bir foydali ish bilan shug'ullanaman degan odamga keng imkoniyatlar berilgan. Bu yigitlar ham ana shu imkoniyatlardan oqilona foydalanyapti desak, to'g'ri bo'ladi. Shu bilan birga, ularni tuya boqishga undagan yana bir omil ham bor ekanki, bu haqda ular suhbat davomida aytib berishdi. Tuyani olib kelish maqsadimiz birinchi o'rinda dadam bemor bo'lib qolishgan edi. O'shalarga olib kelib, tuyani sutidan berib 2013 yil davolatganmiz. O'shan bilan mehrimiz tushib qolgan tuyaga. O'sha bitta ena bola tuyadan boshlab, hozirgi paytda 2015 yil fermer xo'jalik tashkil qilganmiz. O'shandan beri hozircha 20 ta tuyamiz bor. Endi kelajakda tuyalarni sonini ko'paytirib 80 taga olib bormoqchimiz. Bizning joyimiz markaziy Farg'ona cho'llaridan ajratib berilgan 123 gektar yerda ajratib berishgan. Tuyalar azaldan to'kin sochinlik, rizq-roz keltiruvchi jonivor sifatida qadrlanadi. Ayniqsa, cho'l hududlarda yashovchi aholi uchun qadimdan beminnat xizmat qiluvchi hamroh bo'lib kelgan. Yana bu tuyalarda chorva mollaridan farqi shundaki, chorva mollarida 4 ta qorin qavatdan iborat bo'lsa, bu to'q qorin, shirdon va qat qorin. Bularda esa o't tufagi yo'q. Bularda sutini dorivorligi, giyohligi bular asosan cho'llarda yantoq o'simligi bilan oziqlanishi. Tuyalarda asosiy oziq-ovqat zaxirasi bu o'rkach hisoblanadi. Bular o'sha suvsizda u oziq-ovqat kamaygan paytida mana shu o'rkachidagi yog' omboridan foydalanishadi zaxira oziq moddasi. Yana tuyalarda bir ustunlik xususiyati shuki, bular suvsizlikka uzoq muddat chidaveradi. Sababi bu hayvonlarda eng noyob xususiyat yog'ni suvga aylantira oladi. Shuning uchun bular uzoq muddat sahrolarda bemalol yurishi mumkin. Bularda ikki o'rkachli tuyalardan farqi shundaki, mana yunglarini ushlab ko'rganimizda bunda yog'lilik kam. Bularda asosan ko'paytirish paytida ham aprel may oylariga to'g'rilash kerak. Sababi yog'ingarchilikda agar tuya qolib ketsa, yunglari namgarchilik bo'lib, bular tezda kasal bo'lib qolishi mumkin. Tuyalarda yana shunday bir xususiyati borki, bular chorva mollaridan 3-4 mahal, 5-6 mahalgacha sog'ish mumkin. Sababi chorva mollarida ertalab kechqurun masalan sut to'plansa, bularda bo'talog'ini emizishi, sut yeb o'zi har qanday vaqtda sut berishi mumkin. Mana tuyalarda qadoqini ko'rishimiz mumkin. Mana ko'krak qismida mana bu yerda qadoqlari bor. Va orqa oyoqlarida mana bu yerda qadoqlarni ko'rish mumkin. Mana bu yerda ko'krak qismidagi qadoqlari. Mana shu yerda tuya boquvchilar nihoyatda hushyorlik bilan e'tibor berishlari kerak. Agarda bu jullarda yog'lilik yuqori bo'lganda, bular sovuqqa ham chidamli hayvon bo'lishar edi. Mana eng asosiy xususiyatlari shundan iborat. Chorvadorlarning rejalari katta.
shifobaxsh tuya suti uchun keluvchilarning soni ortib boryapti ekan. Ekoturizmni rivojlantirish uchun berilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, ajratilgan yer maydoni hududida aholiga sifatli xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yishmoqchi. Chunki tuyalar soni ham vaqt o'tib ko'paymoqda. Demak, mijozlar ham shunga yarasha bo'ladi. Yo'l davomida hamrohlarimiz bilan tumanning o'ziga xos jihatlari haqida suhbatlashib keldik. To'g'risini aytish kerak, ijodiy guruhimiz bilan Yozyovonda birinchi marta bo'lishimiz. Cho'l hududiga yaqin bo'lganligi uchunmi, viloyatning boshqa hududlariga nisbatan dehqonchilik, bog'dorchilik uncha rivojlanmagan bo'lsa kerak degan fikrda edik. Ammo fikrlarimiz noto'g'ri ekan. Bu yerlarda aholi azaldan bog' qilishga qiziqqan. Misol tariqasida 120 yoshli archa daraxtini ko'rsatishdi. Bugun archa tumandagi eng yoshi katta daraxtlardan biri sifatida e'tirof etiladi. Shuning uchun ham uni asrab avaylashadi. Aslida bu archaning atrofi qalin bog' bo'lgan ekan. Mahalliy aholining gaplariga qaraganda, uni Azimboy ismli inson barpo qilgan. Bog'da turli sayillar, sherxonlik kechalari o'tkazilganini aytishadi. Bog'ning dovrug'i o'z davrida Marg'ilon tomonlarga ham tarqaladi. Qo'shni tumanlardan ham uzum, o'rik sayillariga odamlar kelib turishgan deyishadi. Lekin o'sha davrda bog'ning egasi vatanini tark etishga to'g'ri keladi va bog'da o'tkaziladigan sayillar hamda milliy o'yinlarga barham beriladi. Bog' esa asta-sekin qarovsizlikdan quriy boshlaydi. Ammo birgina archa 100 yildan oshiq davrdan beri dovrug'i ko'p joylarga tarqalgan katta bog'dan xotira sifatida hali hamon qad tiklab turibdi. Bugun archa o'sib turgan hududda maktab joylashgan. Maktab o'quvchilari ham bu archaning tarixini bilishadi. Yoshi ulug' insonlar daraxt bilan bog'liq hikoyalarni bolalarga hikoya qilishdan charchamaydi. Bizga hamrohlik qilayotgan yozyovonlik Ahmadjon aka bizni hovlini ham ko'rib o'tinglar deya iltifot qildi. Hammasi bo'lib bizda 25 sotik limonariy bor. Mana hozir shu ko'rib turgan teplitsa bitta 15 sotik. Mehnati og'ir emas. Og'irmasligi mana o't unaqa ko'p chiqavermaydi. Shuning uchun faqat yulib qo'ysa bo'ldi. O'zi noyabr oyida pishadi. Limon agar yaxshi parvarish qilib, hamma narsalar qilinsa, limon mevasi 8 oy turadi. Tadbirkorlarni boshlash uchun kichikdan boshlash ham mumkin. Shart emas kattadan boshlash. Ahmadjon aka Yozyovonda o'zlariga o'xshagan tinib tinchimas va fidoi insonlar bilan hamkorlikda ekoturizm, ziyorat turizmini rivojlantirishga harakat qilmoqdalar. Chunki tumanda bir necha muqaddas qadamjolar va arxeologik hamda tarixiy obidalar borki, ular haqida ma'lumotlar keng ommaga yozilsa, Yozyovonga ko'plab mahalliy va xorijiy sayyohlar tashrif buyurishi mumkin. Tumanda turizmni rivojlantirish bilan bog'liq ishlar haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda
hikoya qilamiz.